Assalomu alaykum, avtobozor obunachilari. Bizdan Nexia 2, Nexia 1, Nexia 3 so'raganlarga xudo xolasa mana shu qismga Nexia'larni e'tiborlaringizga havola etamiz. Hozir syomkamizni tinig'idan yaxshisidan o'sha Nexia 2larni oxirgi ishlab chiqarilganlaridan boshladik. Ko'ringlar, mana shu ko'rib turgan oppoq rangdagi Nexia 2 avtomobili do'stlar 2016-yil ishlab chiqarilgan ekan. Bilasizlar, o'sha 16-yildan keyin Nexia 2lar to'xtatilgan, to'g'rimi? Nexia 2lar to'xtatilgan, o'sha oxirgi ishlab chiqarilganlaridan ekan. Hozir buni bir aylantirib sizlarga mashinani ko'rsataman. Agar mana shu mashina sizlarga ma'qul kelsa, nomerlarini aytaman, bemalol egalariga bog'lanib, ha, batafsil ma'lumotni egalarini o'zlarini olishingiz mumkin bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, 1.6 dan hali bizga kommentariy yozadi, o'g'il bolasi 1.6 deb, mana o'sha 1.6 konditsionerligidan, ну, bor ekan-u, yog'larini nima qilish kerak ekan. Xo'p, metan gazlar bor ekan-a, motor haqida o'ylay, yaxshimi ekan? Xarajat yo'q-a. Kraskasini so'ragandim, do'stlar, kraskasi mana shu qanot bilan eshikni tagida, eshik tagida ozgina joyda bor deyapti. Ko'ra olinglar aka. Xo'p, ana xaridorlar ham keldi. Chekol polik. Chekol polik shunga o'xshagan narsalar bor mashinada. Do'stlar, videoda kvalifikatsiyasiga baho berib qo'yinglar, qani. Xo'p, orqalarini ko'rsatib qo'yamiz ovozlariga. O'tashlari ham start stop. Start stoplar qo'yilgan-da. Kraskan qayerda deb ko'rsatdingiz? Qanotda eshik tagida. Qanotda i mana shu eshik tagida. Bu ham seli emas, tagida, mana shu eshik tagida. Xo'p. Gazi metani? Ha, temir. Temir metal. Qollariga ham e'tibor beringlar, yaxshi holatda, qozonlari boshqasi. Xo'p, gazi mana 100 talik temir metal. Xo'p, buni aka motor qada o'ylandingiz, zo'r dedingiz. Zo'r. Yurganicha yurgani. 240 ming yurgan. Haloli. Haligi bir xilgi Nexia'larga o'xshab, hali oxirgi ishlab chiqarilgan deb qaytarilmagan, o'sha halol yurgan deyilyapti. Ko'rib baho bera olasiz o'zlaringiz. Buni narxi necha bo'ldi deymiz endi aka? Buni 6700 deymiz, kami bor. 6700 kelishlar yon joyi bor ozmoz. Tushib beramiz. Demak, mana shu mashina ma'qul kelganlarga telefon nomer aytsangiz, o'ziga bog'lanishadi. 2000 dan oshiq puli borlarni ham telefon qilaversin. Demak, qilib beramiz, bank qilib beramiz. Ishonchli insonlar bo'lsa, 2000 dollardan oshiqroq puli bo'lsa, aloqaga chiqarsin. Ko'rsin. Kapital ham qilib beraveramiz, to'g'ri bank ham beraveramiz. Ha, eshitirasiz mana do'stlar, 2000 dollar puli bor insonlar ham mana shu 2016-yilgi Nexia 2 ni olib minish imkoniyati bor ekan. Agar xaridorlari bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqarasiz. Iloji bo'lsa vodiyga faqat bank. Andijon, Farg'ona, Namangan. Uzoq joylardagi yo'qmi? Ag'iga bank. U yerda faqat naqd pulga. Agar hali nima qilish yo'q, uzoq viloyatdagilar, agar bankda o'zimiz to'g'rilaymiz, o'zimiz bo'ynimizga olamiz, amigon to'g'rilaymiz desa, yo'q, ata kelishilaveradi. Nu, uzoqdagilar menimcha naqd olib, nomingizga sirasi o'tkazib olib ketganingiz yaxshi. Ata ishonchli insonlar bo'lsa, vodiyga 2000 dollar puli bo'lsa, avtokredit chiqaveradi. Nomer beramizmi? 91. 91 kodi bilan 139 99 99 95 telefon qila olasizlar. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodardan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydi. Bizning aloqa raqamlarimiz ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. Bos, bular soqoli buncha uzun. Rostdan avizlandikmi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol, yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostdan molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bo'ri, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larni ketkizish, hijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. 2019-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 ni yurgani kamidan ekan 10 ming probeligi.
Hozir buni bitta aylantirib, narx-navolari, egalar nomerlarini aytamiz. Agar mana shu mashina sizlarga ma'qul kelsa, telefon qilib bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, bu yerda bir qancha ma'lumotlar yozib qo'yilgan, ko'ringlarchi, 2019-yil 2-fasl mexanika. Kraska toza, navrotlari, mejigar 907 pul, temir metan i круговой тонировки Мерс, рул Tesla monitor. Gaz ham qo'yilgan deyildi bunga hozir xolasalaringiz gazini ham ko'rsatib qo'yamiz sizlarga. Ko'ringlarchi. Mana shu bilan o'zining nomi aytilgan gazi. Demak hujjatlarda muammo yo'q. O'zining nomida o'zining. Ya'ni o'zining nomida. Kelishib olsanglar bittada nima deydi? Xolasanglar nomingizga yutadi, xolasanglar. Ha, generalni ham qilib beringlar. Narxi 10800 kelishamiz deb qo'yibsizlar. Ha? Pulga qarab kelishiladi. Faqat naqa savdo qilinadimi yoki barter varan kelsa bo'ladimi? Bo'ladi, naqd. Yaxshi ko'rgan yigitlarimizga bu beramiz. Bank qismini qilib yuborasan. Faqat qimmatroq bo'ladi bank. Xo'p, telefon nomerini bitta qaytarib beraylik, ko'rsatsin. 98 kod bilan 558 558 7747 7747 aloqaga chiqa olasizlar. Do'stlar, navbatdagi Nexia'ni ko'ringlarchi, 2001-yilgi oporaindagi Nexia 1. Kraska qanaqa aka bunda? 52 kraska. 2001 Sonus Trambler mi bu? Sonus Trambler 76 63'lükten. Hop. Menga mana uni. Ko'ringlar chi mana. Aka buni xarajatlari yo'qmi? Motor xatovlari yaxshimi? Ha, yaxshi motor. Chiqim yo'qmi? Yurgan nima deymiz buni? 220 ming yurgan. Prostoy salon, chihol yangi taqishibdi. 225 minni ko'rsatyapti mashinadan o'zi. Hozir buni narxini aytaman. Qani sizlarga qiziq bo'lsa, ma'qul kelsa aloqaga chiqib olasizlar. Orqalarini ko'ringlarchi. Narxi necha bo'ladi buni? 4000 shu. 4000 kami bor, kelishiladi. Variant barter bormi? Bank bilan. Banki bor xohlovchilarga, lekin variant, prema o'zlaridan varianti i barter yo'q ekan. Telefon barter bor, tevo mashinalarga. Xo'p, telefon nomer beraymi bo'lmasa? 97 kod bilan 417 1777 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni egalarini o'zlari olinglar. Nexia 3 ishqi bozoriga ko'ringlarchi do'stlar, 2017-yilgisi kommentariyadan bizda 2017 bo'lsa chiqaring deb so'raganlar bor edi. Mana 2017-yilgisi o'sha JSV svetligidan ekan bu. Aka kraskalar qanaqa bunda? Qayerda? Orqa bagajda bor. Orqa bagajda. Keyin qanotda bor. Qanotda. 30% kraskasi. Demak 30% kraska bor. Yurgani qancha dedingiz? 248 ming yurgan mejikar qultni. Xo'p, o'zini zavodskoy tutgan baloni yurganini aytdik. 248 ming deb salonlarni ko'ringlarchi mana. Salon, multimedialik, rul, o'zini bulutli magnitofoni, mexanika korobkasi, chexol, to'riga o'zining davrida qilingan mashinaga. Orqasi ochiq xoslagi, orqalarini ham ko'rsatib qo'yaman buni. Xo'p, ko'ringlarchi mana. Pollari, uyoqlari shunkami. Mana zapas balon, pollarga e'tibor berasizlar. Mashina benzinda do'stlar, benzinda ekan. Kraskasini aytdik sizlarga. Faqat poli shunkam orqa tomon bagaj. Narxi necha bo'ladi buni? 8000 kami bor. 8000 kami bor kelishiladi. Faqat naqqa misoli yo barter variant kelishaverasiz. Barterlar hamma narsa qilib beraman. Barter variant kelishiladi. Telefon nomer berasizmi qiziqqanlarga? 91 kodi bilan 122 22 22 12 raqamlariga bog'laninglar, batafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olinglar.
Nexia'ni biridan qidirganlarga, biridan olib minmoqchi bo'lganlarga ko'ringlar. Mana Qo'qon mashina bozorida Nexia 1 2003-yil ishlab chiqarilgan ekan. O'sha Sons Tramblior motoridan ekan. 76 ta ot kuchi bo'ladi. Bilasizlar, Nexia'lar ichida eng kichik, eng ekonomik motor mana shu bo'ladi. 76 ta ot kuchi. 3-chi paketda metan gaz bilan jihozlangan mashina. 2003 yili motor haqida o'ylay yaxshimi aka? Bo'lmasi yo'q. Xarajat yo'q, xudo xolosa. Gaz bor. Gazlar bor. Krasiyasichi. Krasiyasi 30% krasiyasi bor. 30% krasiya. Qayerda? Aytib qo'ysang shuni. Bitta eshikda bor. Orqa eshik. Nariy taraf eshikda bor. Nariy taraf eshik. Yangi qanotda bor. Bu oldin oldi chap qanotda. Yurgani qancha bo'ldi? Yurgani 180 ming deyapti bizga ham ko'ringlarchi. Mana holatlar yaxshi. Orqaniga tandirovkalar tortib qo'yishibdi. Mana ko'ringlar. 179472 ni ko'rsatyapti mashinani o'zi. Agar sizlarga ham ko'rinayotgan bo'lsa. Cho'ta telefonda avtofokusi yaxshi ishlamayapti. Menimcha agar haqiqatdan shunaqa bo'lsa, kommentariyga yozib qoldiringlar. Qanaqa holatda, qanaqa kattasida syomka qilayotganini. Xo'p, ko'ringlarchi. Xo'p. Ustali temir metani. Dollarga e'tibor berasizlar. Hozir buni sizlarga narxini aytaman. Telefon nomerlarini aytaman. Kimga agar mana shu mashina ma'qul kelsa, bemalol egalarini o'zlariga bog'langlar va batafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olinglar. Aka, narxi necha pul buni? 4.5. Kami bor kelishilari. Variant barter nima deb qo'yay? Bor. Kelishilari. Telefon nomer berasizmi qiziqqanlarga? 97 kod bilan 417 1777. Telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olinglar. Buniyammi? Nariga. Nexia 3 ni avtomatdan so'raganlarga ko'ringlarchi, mana Qo'qon mashina bozoridan 2021 yilgi Nexia 3 avtomat korobkaligidan hozir sizlarga buni bir asosiy ma'lumotlarni ko'rsatamiz. Ko'ringlar, mashina benzinda ekan, konditsioner obyezi borligini o'zingizlar bilasizlar, gaz qo'yilmagan yoki yechib olingan. Hozir analiz kiritamiz bunga. Xo'p, kraskalarini top-toza deb aytib o'tyapti egalari. Kraskasi toza bo'lgan 2021 yilgi Nexia 3 ko'ringlar, salonlarini chexol poli degandek 78 ming yurdi deyilyapti. Bu yoqda mana zavodskoy Bluetooth magnitofoni o'zini hamda avtomat korobkasi. Ko'ringlar. Aka, buni motor xaravoy ham o'zora. Teng holati yaxshi. Xolasa chiqimi yo'q deyilyapti. Hozir orqasidan sizlarga ko'rsataman. Kraska toza. Mana xolasalarni birkasini ham ko'rsatamiz. Mana 2019 birka. 19 ekan do'stlar. Video avvalida bizga 21 deyotdingiz-da aka. Aka, bu boshqa pasport. Aha, boshqa adashmoqchilik bo'pti. Ko'ringlarchi, mana aytib o'tilgandek benzinda zapas ballonlar yozuvlari bilan turibdi. Hozir buni sizlarga narxini aytaman. Agar mana shu mashina ma'qul kelsa, bemalol egalarini o'zlariga aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin bo'ladi. 19-yil ishlab chiqarilgan, 78 ming yurgan avtomat, kraska toza, benzinda. Gaz qo'yilmaganmi? Yo'q, aka, qo'yilmagan. Benzin. Narxi necha pul dedingiz aka buni? 11 dan o'tib beraman. 11 ming kami bor kelishiladi. Ha. Telefon raqamlaringizni aytsangiz, 91 kodi bilan 684 677 76. Ha. Telefon qilib bog'lanaverasizlar. Variant bateri bormi yo'q, nima deb qo'yay? Naq. Faqat naqqa savdo bo'lar ekan, o'shanga qarab hisob. Nexia 3 ni avtomat ko'ringlarchi do'stlar. Qo'qon mashina bozoridan olib borangdagi 4-chi pasi avtomat korobka Nexia 3. Ko'rganingizdek, balon xonatlar yaxshi, magic carpetlar va bu yoqda barcha ma'lumotlar yozib qo'yilgan. 4-chi pasi 2020 79 ming yurgan, kraska toza, navrotlari bor. Mana shu aytilgan narsalar bor hammasi. Telefon raqamlari mana shu. Screenshot qilib olsa, kerak paytda aloqa qilishlaringiz mumkin. Narxi 11.5 ming kelishamiz deyapti. Albatta, bu sotilish bahosi emas. Realni xaridorlarning puliga qarab albatta tayyor qilinadi. Salonni ko'ringlar. Aytib o'tilgandek, avtomat korobka mashina 79 ming yurdi deyilyapti. Hozir sizlarga buni bitta gazi bor yo'qligini ko'rsatib qo'yaman. Agar mashina ma'qul kelsa, bemalol bog'lana boshlasam mumkin tonirovka. Shunka emasmi? Shunka. Shunka qilingan ekan. I gaz ko'rib turganingizdek, temir metan 90 talikmi? Ha, 90 talik temir metan qo'yilgan. Narxi 11.5 ming kami bor-a? Bor. Kelishiladi. Texnik holatini zo'r deyapsiz. Xo'p, nomerlari mana shu. Screenshot qilib olasizlar, kerak paytda aloqaga chiqib olasizlar. Xo'p. Variant bateri nima deb qo'yay buni? Yo, bu naqd. Naqd. Bank yo'q. Bank ham yo'q. Demak, ko'rib turgan mashinalarda faqat naqd pulga savdo qilishar ekan. Varianti banki, barteri yo'q ekan. O'shanga qarab hisoblan chiqarib telefon qilaverasizlar.